Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilan doim gidek Johnny Uz kanalı va mendan yangi video. Bugungi videomuzda yaqinda, ya'ni 27 oktyabr sanasida qo'shiladigan zarhal, ya'ni ultimate kostyumlar haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Aytgancha, bugungi videomuzda ham 3000 ta like evaziga rozgirish bo'lib o'tadi. Rozgirishda ishtirok etish uchun ko'rayotgan videongizga like bosasiz, Johnny Uz YouTube kanaliga obuna bo'lasiz va izohlarda ID'ingizni yozib qoldirasiz. Ushbu video 3000 ta like yig'adigan bo'lsa, 5 ta 325 sini o'z egalariga topshiramiz. Demak, biz boshladik. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz, albatta, bu yerda arvoq tematikasida zarhal kostyumimizda kelishi, u bilan birgalikda muz kelin, ya'ni muz yangicha ultimatelari birgalikda qaytadi. Uni sizlar admin bo'limidan bemalol qaytarib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib skillardan. Bu bilan birgalikda AUK kelganda, AUKni ham balki qaytarishlari mumkin. Aniqini bilmayman, o'zi arushalarni qaytaradimi yo'qmi, unisidan xabarim yo'q. Bu yerda razm solish bo'limidan ko'rishlaringiz mumkin kostyumni o'zi. Bu do'kon animatsiyasi. Do'kon animatsiyasini bilasizlar, doimo mazgilarni qotiradigan bir bo'lmaydigan narsa hisoblanadi. U bilan keladigan skillar. Bu ozroq bu yerda razm solamiz va keyin uni birma-bir ko'rib o'tishga harakat qilamiz. O'tgan safargi videoda razm solish bo'limi to'g'risi esimdan chiqib ketdi. Endi kelinglar bu safar o'shani ko'rib o'tsak. M762 ni o'tgan safargi zarhal kostyumimizda ko'rsatish esimdan chiqib ketdi. Endi biza AUKni ko'ramiz. Demak, ikkita AUK keladi. Bittasi vampir tematikasida, bittasi o'sha yangicha muzli kelin tematikasiga mos ravishda taqdim etiladi. Birinchi levelni o'zida juda ham super tarzda tayyorlab berilgan, juda ham ajoyib. Bu narsa menga juda ham yoqadi. AUKni boshqacha teksturalar bilan ishlov berib, bizga chiroyli AUKni taqdim etishga harakat qilishgan. O'ldirish maxsus effektlari. Vau, zanjirlar bilan. Bu yerda to'g'risi takrorlanmaydigan narsalarni tayyorlab berishadi, chunki zarhal kostyumga ko'pchilik pul tikadi, orqali PUBG Mobile ham pul ishlash kerak i razrabochiklardan kelgan narsalardan o'yinchilar rozi bo'lishi zarur. Kill effekti juda ham super qilib tayyorlab berilgan. Portlash, granata portlashi, sizlar AUKni olib 2 ga ko'targan paytlaringizda granatani ham 2 ga ko'tariladi va shunaqangi effekt chiqaradi. Portlash effekti 3-level, demak, bazaviydan yaxshilangan formasini farqini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Yaxshilangan formasi albatta yaxshiroq. Maxsus animatsiyasi unchalik bilinmaydi. Mana bu yerda yo'nishlarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bazavi bilan ikkalasini farqi. Bazavida ham animatsiyasi bor ekan, bu yerdan ko'ra bazavida yaxshiroq ko'ringan ekan. Bu yerda lekin teksturalari yaxshi tomonga o'zgartirilgan. Juda ham ajoyib. Obveskalarni qo'yib ko'rishga harakat qilamiz. Bu yerda magazinlar ro'yxati, aksessuarlar tez nima kengaytirilgan o'qdon, tez yechiladigan o'qdon va kengaytiriladigan tez yechiladigan o'qdonlar bu yerda taqdim etilgan. Dula. Dulalar juda ham super gulishitlar bilan juda ham ajoyib ko'rsatsa bo'ladi. Pritsellar. Pritsellardan 4x bu yerda, 3x barchamizning sevimli pritsellarimizdan biri, juda ham ajoyib. Va galografichski eng qimmati bu yerda 6x ekan. Yaxshi, 6x bilan albatta ajoyib ko'rinadi. Rukoyatkalar burchakli tutqich, to'g'risi gorizontalni, vertikalni, lazerka. Bu yerda barchasini ko'rsatish mumkin bo'ladi. Lazerkani bu yerda nimasi lazer ham ko'rinib turganda yaxshiroq bo'ladi. Ajoyib rukoyatkalarni ko'rdik. Kilchati. Kilchatda shunchaki super, menga juda ham yoqadi. To'g'risini aytaman, bu bo'ri tematikasiga moslashtirib tayyorlab berilgan. Ajoyib tegish effekti super. Bu yerda brilok, xohlagan briloklaringizni qo'ysalaringiz bo'ladi, bir tinga qimmat narsa. Bazaviy va yakuniy shakli juda ham super. Mana birinchi leveli va yakuniy shakli yonib turadi. Bu yerda animatsiyalar burn og'zidan olov chiqib turadi. Inventarlaringizga qo'yib qo'ysalaringiz ham profillardan ko'rgan paytida juda ham yaxshi taassurot qoldiradigan skillardan biri.
İşi oranı tekşereş. İşi oranı tekşergen baytlarızı da bana şuna kanki animasyonu kuruşlarız mümkün burada da animasyon içe cüdyem acoyup. Bunu oldun kursatken madem yok mu anıganı bilmeyim an. Lekin avukça cüdyem zor kırıp tayarla berilgen. Yetişte maksimum level'dan iborat ekken loot box'u bana şuna kanki tartıpta tayarla berilgen. Şu buyurlar tematikası ki bu yerde boş suyagi tepasta oluyonu ötürttü. Zanjirlar ham animatsiyaga ega, bu yerda vulqon tasvirlab o'tilgan, juda ham ajoyib. Kelinglar endi skillarni birma-bir tomosha qilib o'tsak. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz kostyumni o'zi albatta. Kostyumni o'zi bu yerda treylerini tomosha qilib o'tamiz. Bu magazin animatsiyasi, mazgilarizni qotiradigan magazin animatsiyasi. Mana bu yerga o'tsalaringiz, mana buni magazin animatsiyasi chiqib keladi-ku. Bunda ham xuddi o'shanaqangi magazin animatsiyasi. Mini treylerini tomosha qilib o'tishga harakat qilamiz. Zo'r bu yerda o'sha event tasvirlab o'tirilgan. Bu odam o'sha zarhal kostyum kirib kelyapti. Bu yerda event vampirlari unga hujum qilishmoqda. Bo'ladi. Auga bilan ularni barchasini gazini beryapti. Auga qilingan ishlarni bu yerda tasvirlab o'tishgan. Auga nimalar qilishgan, bizni qiziqtirishga unaqangi treylerlarni tayyorlab berishadi. Super. Ya bo'lishi mumkin emas, loot boxlar ham bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Zo'r. Buni ko'rib o'tdik. Ikkinchi emotsiyasi bu yerda qilich bilan harakat qilar ekan, buni qilich ham bo'lar ekan, balki machete uchun ham qanaqadir skin berishar. Hozircha menga bu noma'lum, chunki menda machete uchun skin bu yerda chiqmadi. Maxsus turishi bu kostyumni olgandan keyin qo'lini mana shunaqangi X qilib turar ekan, bu manimcha lobbida turishi bo'lsa kerak, profilini tomosha qilgan paytda. Yuzini o'zgartirishi mumkin, bu yerda Shinobi bilan yuzini o'zgartirish imkoniyati bor ekan. Hozircha bu qizcha bilan almashadimi yo'qmi unisini bilmadim. Bu yerda faqatgina Shinobi bilan o'zgartirish mumkinligi haqida aytib o'tgan. Mahsul ishorani aniqlaydigan, unisini tushunmadim. Bu bo'sh kiyim emas. Bu zarhal, ya'ni ultimate tarzdagi shlem. Unga nima deysizlar? Unaqangi shlem shu paytgacha bo'lganda bitta zarhal kostyumda, lekin unaqangi bo'ri ko'rinishida bizga unaqangi shlemni taqdim etishmagan ekan. Zo'r 2-chi levelda va 1-chi levelda ham sizlar hattoki bo'ri ko'rinishida bo'lishlaringiz mumkin ekan. Ajoyib. Menga shu shlemi juda ham yoqdi. Rukzak. Rukzakda endi ma'muni olib tashlagan holatda ko'rishga harakat qilamiz, chunki rukzak bizaga yaxshiroq ko'rinishi kerak. Rukzak 3-chi levelda, 2-chi leveli va 1-chi leveli. Doimgidek 1-chi leveli oddiyroq, lekin teksturalarga boy, ichidan bir nimalari ko'rinib turadi. Yon tomondan qaragan paytda o'sha teksturalarga ishlov berilganligini ko'rish mumkin. Bu yerda maxsus emotsiyasi, emotsiyasini ham bu yerda yaxshilab ko'rib o'tishimiz kerak. Kitobda ochadi, vampirlar chiqib keladi va ularni haydashga harakat qiladi. Vampirlar deganda ko'rshapalaklar. Ko'rshapalaklar ham sutemizuvchi vampirlar turiga kiradi. Ajoyib. Uni demak planyori. Planyori yaxshi qanotlari bilan birgalikda kostyumni olgan paytida o'zgarish animatsiyasi yo'q bunda, shunchaki oddiy planyor tarzida tayyorlab berilgan. O'zini maxsus o'sha yo'qdulari bilan birgalikda tasvirlab o'tilgan. Uni monetkasi katta jetoni mana shunaqangi ko'rinishda, kichkina monetkasi esa mana bunaqangi ko'rinishda taqdim etilar ekan. Uni molot kokteyli bu yerda vampirchalar, bir nimachalar, ko'rshapalaklar tasvirlab o'tilgan, granatasi. O'sha avuk bilan birga ko'tariladigan granatasi bu yerda tasvirlangan. Yaxshi, zo'r. Bu yerda bo'ri tishi nimani ushlab o'tiribdi. Xuddi darvozani ochadigan, tiqilatadiganga o'xshab turar ekan. Ajoyib. Brilok. Rukzak uchun brilok. Brilok bo'lmasa albatta bu narsani iloji yo'q. Razrabochiklar любой narsaga brilok tikishga harakat qilishadi. Bu men uchun yaxshi narsa emas deb o'ylayman. PP 50 minglik PP bu ko'pchilikka tushadi. Buni bemalol bizani Telegram guruhida sotishlaringiz mumkin. Shuning uchun bizani Telegram guruhiga ham, kanalga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ramkasi, ramkasi Vironkor avatar hoshiyasi. Vahshiy Vironkor ekan. Bo'ladi. Animatsiyalar bilan zarhal kostyum chiqardi. Animatsiyalarga boy qilib tayyorlashganda edi, balki yaxshiroq bo'lardi. Hozircha esa shu
va uni avatarkasi. Avatarkasi ham zo'r bunga yaxshiroq, ya'ni realistik tarzda tayyorlab berilgan, o'zi esa hali o'yinlar grafikasi o'sha realistik darajagacha borishga harakat qilyapti. Lekin buni eplay olishmayapti. Unreal Engine 5-versiyasida balki qilingan ishlar bizga yaxshiroq bo'ladi. Hozircha sizlar uchun beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Hali keyingi videolarda ko'rishamiz.